Aqli detoks sizlarga biznesmen bo'lishi 3 ta sababni ustozim Ibrohim Gulam o'zlari chiroyli qilib tushuntirib beradilar. Birinchi o'rinda, agar biznesmen bo'lsangiz, ko'proq odamlarga yordam bera olasiz. Bu bir. Ikkinchidan, biznesmen bo'ladigan bo'lsangiz, o'zingizni, oilangizni, farzandlaringizni kelajagini ta'minlay olasiz. Uchinchidan, biznes qiladigan bo'lsangiz, ishchilarni ish bilan ta'minlashingiz imkoniyati paydo bo'ladi. Shu bilan birgalikda zakotlar berishingiz, naloglar to'lashingiz natijasida xalqni yanada farovon bo'lishiga hissangizni qo'shishingiz mumkin bo'ladi. O'sha uchun biznes qilishga harakat qiling. Bu uchun esa bilimlarni oling, biznes bilimlarini oling.